Assalomu alaykum, yurtdoshlar, Yusuf Moto kanalining подписчик lari, sizlar uchun hamisha harakatdamiz. Xo'p. Zubr 1105. Qo'l olding, haydab. Zubr 1105 mini traktorimizda samarqandlik akalarimizga yana ishlatib beramiz. Xo'p. Mana yorug'liklarni qarang, yorug'likda. Dalni ближний ishlaydi, поворотлari bor. Moy datchik, suv datchik, akkumulyator, har xil funksiyadigan hammasidan bor. Samarqandga Juma Pastoronga ketyapti. Xo'p, narxlari 30 million so'mdan kiloverasizlar. Mana farani yorug'ligini qarang, farani. Uncha muncha odam ham bu yorug'likka dalniga kelolmaydi. Ha. Вообще moshinasidan udardi. Yarim kechasi ham bemalol ishni qilishga zo'r variant mana. Bemalol mana orqa faralari ham bor. Mana. Mana orqa faralari ham juda moshina sifatidan bo'ladi. Qayerga burib qo'y. Var. Qo'yvorlar do'stlarni. Hayda chiqib ketadi. Hayda chiqib ketadi. Yusuf Moto do'konimizga kelaverasizlar, Xudo xohlasa sifatlisidan zo'ridan qilib beraveramiz.